hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar aziz e yurtdoshlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuimiz bu erkaklarda jinsiy aloqa yetishmasa nima bo'ladi qanday o'zgarishlar bo'ladi shuni gaplashib o'tamiz qaronda bo'lmasa boshladik jinsiy <laughs> aloqa o'zi bu nima bu biologik jarayon bo'lib organizm uchun fizik va emotsional sog'ligi uchun kerak endi tasavvur qiling agar shu jinsiy aloqa kam bo'lsa yoki bo'lmasa erkaklar organizmida qanday o'zgarishlar bo'ladi hozir buni birma bir tushuntirib o'taman birinchisi bu emotsional tarafdan ya'ni erkak kishi juda ham asabiylashadigan раздражительный depressiyaga tushadigan bo'lib qoladi undan tashqari u o'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotadi и har xil narsalardan qo'rqishni boshlaydi ayollarga beriladigan bo'lib qoladi и oddiy primer <laughs> bilan aytaman masalan eshikni kalit bilan ildi bir <laughs> ikki qadam yurgandan keyin yana o'ylay boshlaydi u ildimmi ilmadimmi deb qaytib yana eshikni ko'rib <laughs> ketadi yoki moshinani ildimi ilmadimi shunga o'xshash fimerlar <laughs> ko'p bu shunaqangi hayollarga olib keladi bundan tashqari masalan u jinsiy aloqa bilan shug'ullanib yuribdi u lazzatlanib yuribdi masalan u serotonin garmoni va dofamin garmoni lazzatlanish garmonini ishlab chiqaryapti shu jinsiy aloqa bilan shug'ullangan payt hozir jinsiy aloqa kamayib ketgan yoki uni qilmayapti qanday u lazzatlanishdan boshlaydi u alkogol mahsulotlari ya'ni aroq vina svietli mahsulotlarga o'tib ketadi и ovqatga ke, ruzu qo'yadi ovqatdan va mana shu alkogol mahsulotlaridan shu lazzatni shu serotonin va dofamin garmonini chiqarishni xohlaydi lekin u baribir shu jinsiy aloqalikcha olmaydi shuning hisobiga ham erkaklar ko'pisi semirib katta ves olib ketadi ko'pchiligi bu emotsional tarafdan edi endi ikkinchi tarafi testosteron garmonining tushib ketishi testosteron garmoni siz jinsiy aloqa bilan shug'ullanib yurgan paytingiz bu yaxshi normada turadi Ə, siz jinsiy aloqa bilan shug'ullanishni to'xtatib qo'ysangiz testosteron garmoni ham kamaya boradi ya'ni sintezi kamayadi agarda siz shu testosteron garmonini normaga olib kelmasangiz qanday o'zgarishlarga gə olib keladi organizmni bundan oldin aytib o'tishim kerak testosteron garmoni o'zi nima vazifani bajaradi bu erkaklik garmoni hisoblanadi tuklarning o'sishi sochlarning o'sishi muskul ya'ni mushaklarning rivojlanishi suyaklarning mustahkamligi va qizlarga qiziqishni ta'minlab beradigan yani garmon agar shu kam chiqadigan bo'lsa hammasi teskari bo'lib qoladi mana tushunib oldingiz degan umiddaman endi keyingisi bu kechki polyutsiyalar yani bo'ladi siz uxlab yotgan paytingiz bo'shanib qo'yasiz bu ko'pincha yoshlarda uchrab turadi ночные полюции deb ataladi bu kechqurun uxlabyotgan paytingiz сперматозоид ya'ni сперма so'kligini чиқариб yuborasiz бу ҳам физиологик жараён bundan қўрқиш шарт эмас кўпчилик ёшларимиз бизларга айтади мен кечқурун bo'shanib qoyaman бу касалликми деб xavotirlanishadi йўқ бу касаллик эмас хавотирланиш шарт эмас бу физиологик жараён организм сиз jinsiy алоқа билан shug'ullanmasangiz ҳам сперматозоидларни ишлаб чиқаради бу маълум вақтдан алмашиб туради shu vaqtda u e, kerakmas ya'ni ko'p ishlab chiqarilgan sper erulii ko'rinishida chiqarib tashlaydi polyuts qilib kechqurun endi keyingi o'zgarish agar siz jinsiy aloqa bilan shug'ullanmay yursangiz shu supet konsentratsiyasi va аktivnосi kamayib ketadi bu esa farzand ko'rishda qiyinchiliklarga olib kelishi mumkin ha shuni eslasdinizlar endi yana keyingisi bu yurak qon tomir tizimida o'zgarishlarga olib keladi bu degani nima avval siz jinsiy aloqa bilan shug'ullanib yurgan paytingizda давleniya pasayib turadi ya'ni normada turadi davleniya ko'tarilib ketmaydi insult kamayadi insult xavfi kamayadi undan tashqari qonning kislorod bilan to'yinishi yaxshi bo'ladi organizmda tanada butun tanada qon aylanishi yaxshilanib turadi agar siz shu jinsiy aloqani to'xtatib qo'ysangiz mana shu narsalar yana teskarisi bo'lib qoladi siz yurak qon tomir muammolariga duch kelishingiz mumkin bo'ladi endi keyingisi bu aytib o'tganimdek ortiqcha vazn buning hammasiga sizning emotsional holatingiz ta'sir qiladi ya'ni siz mana shu lazzatni ovqatdan olishni boshlaysiz va semirib ketasiz keyingi o'zgarish bu erkaklar uchun juda ham og'riqli nuqta ya'ni jinsiy holatning yaxshi turmasligi jinsiy holat katta ko'ngildagidek bo'lmay qolishi mumkin sababi testosteron testosteron garmonining kam ishlab chiqarilishi oddiy qilib tushuntirib o'taman masalan moshina oldingiz siz moshinani bir yil haydamay qo'ydingiz masalan ko'chada qolib ketdi u nima qila boshlaydi uning смазкаlari kamayib qolishi mumkin e, zanglay boshlashi mumkin и e, вдруг e, siz bordingizda moshinani yoqmoqchisiz birdaniga yonmasligi mumkin to'g'rimi to'g'ri bu ham shunaqa ya'ni jinsiy holatingiz yaxshi turmasligi mumkin bunday o'zgarishlarga ya ham olib keladi endi keyingi o'zgarish bu albatta immunitetning pasayib ketishi birinchidan shamollash gripp mana shunday kasalliklarga uchrashingiz tezroq bo'ladi sizning immunitetingiz tushib ketgandan keyin ay va aytib o'tganimdek yurak qon tomir tizimida har xil muammolarga duch kela boshlashingiz mumkin azizlar hozir aytib o'tganlarim hammasi bu individualniy bo'ladi lekin ko'pincha shunaqa aytib o'tgan o'zgarishlar bo'ladi azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga ozgina bo'lsa ham foydali bo'ldi degan umiddamiz bularni sizlarga ma'lumot tariqasida videorolik qilib chiqardim hammangiz to'g'ri tushunasiz degan umiddaman hammasini tibbiyot tomonlama hech qanday boshqa bir e, yo'lga tortishni xohlamayman и sizlardan ham shuni iltimos qilaman bu hammasi tibbiyot tomonlama aytilgan ma'lumotlar o'zingizga ehtiyot bo'ling sog'ligingizni asrang azizlar bugungi ma'lumotlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa kanalimizga layke bosib подписаться tugmachasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin xayr salomat bo'ling sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi